Assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari. Enurezni davolash kerakmi? Ba'zida enurez maxsus davolashni talab qilmaydi. Biroq bolani albatta vrachga ko'rsatish zarur. Agar unda enurezga sababchi bo'luvchi jiddiyroq kasallik topilmasa, uni sport to'garaklariga berish lozim. Velosiped haydaydigan yoki yaxshigina futbol o'ynaydigan bolalarda tagiga siyib qo'yish kam kuzatiladi. Nima uchun? Chunki yugurish va velosiped haydash tos a'zolari faoliyati bilan bog'liq, orqa miyadagi markazlarning qo'zg'aluvchanlik faoliyatini kuchaytiradi va chiniqtiradi. Bola hadeb tagiga siyaversa, uning jinsiy a'zolari shamollab qolishi mumkin. Bolani albatta nevropatologga ko'rsatib, davolatish kerak. Bemorni qanday davolashni shifokor individual tarzda hal qiladi. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izohlar qoldiring. Salomat bo'ling.